Alami qishlog'ida bozordamiz hozir. 1 oktyabr 2025-yil. Mana shu pomidorlaringiz qanchadan ekan? 10 mingga 3 kilo bunisi. Aha, Bo'lsa 15 mingga 2 kilo. Aha. Bunisichi? 15 mingga 2 kilo. Bu limonchi? Limonimiz 40 ming kilo. Nokchi? Nok 15 ming. Anor? Anor 15 ming. 5 ming olmamiz. Beximiz 8 ming. Aha. Bananlarimiz 20 ming bana bananlarimiz. Bananlar 20 ming. Ha. Buchi olmachi? Bu olmamiz 10 mingligi, bu 15 mingligi. Ha, rahmat. Mana oshqovoqlar qanchadan? Oshqovoqlar donasi 3 mingdan. 3 mingdan. Ha, mana shu dehqon. Ismingiz nima? Elbek ismi. Qayerdan keldi? Chig'anoqdan. Ha, Chig'anoqdan. Ha, bu tarvuzlar qanchadan? 10 ming donasi. 10 ming dona. Ha, bu qovunchi? 3 ming kilosi. 3 ming kilosi. Ha, demak Damazdagi sizniki, ha? Ha. Ha, pechkalarchi? Nechalar necha? Pechkalar. Turba qanchadan? 14 ming. Ha? 1 metr 14 ming. 1 metrligi 14 ming, ha? Ha, demak bu kishinasichi? Va 13 ming, va 10 mingdan pastlik. Ha, pechkachi? Va bu pechka tuzatgan. Ha, rahmat, rahmat. Mana bu yerda o'zimizni alamiylar ekan. Mana shu bozorchilar. Narx navosi, ana tuxumni qancha ekan tuxumlar? Narx navosi? Klitkasi 40 ming. Ha? Piyozchi, piyoz ham sendanmi? Ha, qopga 2200 Ha, mana dan. shu bozorlar alamidan, alamizni o'zimiznikilari. Sovunchi, sovun. Sovunlar 5 mingdan 10 mingga uchtadan. Ha, ha, yaxshi. Tomatchi, tomat. Tomat Tomatlar 80 ming. 80 ming. Bittasi ya? Ha, bitta Ha, baklashka. rahmat, rahmat. Bu kimdan? Amaldori? Ha, 8 mingdan olma. 6 ming, 6 ming bunisi? 15 ga 2 kilo, 7,5 mingdan, 7,5 mingdan. 7,5 mingdan. Yo'q, 10 ming, bu 15 ming, ha? Ha, yoqqa keldik mana. Yo'llarda donasi qancha ekan? Har xilda. Ha, qayerdan keldingiz? Ismingiz? Gulbog'dan. Gulbog'dan, ha? Har xil. Mana shu ko'rinib turganichi 105 ming. 105 ming. Ha, mana ularchi birovlari? Ular 95 Ha, ming. 91 kichinasichi? Oh, Har xil 25 ming. Ha, ha, 40 ming yaxshi. shunaqa. Demak, sadbetkalari ham bor ekan. Latta bozoriga keldik. Alamida Latta bozoriga. Mana bozorlar shanba kuni bo'lyapti. Mana avjida ayollarimiz savdo qilishyapti. Tovuqlar qanchadan ekan tovuq go'shti? Ketaman hozir qaytib kelaman yana rov. Mana buyum bozorlar, buyum bozorlar, buyum bozorlar. Kartoshka bozorlar. Savdo bo'lyaptimi? Juda zo'r bo'lyapti. Ha, juda yaxshi. Ha, pechkalar qancha, narxi qancha ekan buni? Ey, yigit, pechka. Tur. Pechkalar 250 ming. 250 ming. Turbalarchi? Turbalar 25 ming, 20 ming. Ha, ha, ha. Uzunichi uzuni? Uzuni Necha metrlik u? 1,5 metr. 1,5 metr qancha? 40 ming so'm. 40 ming so'm. Ha, salomat bo'ling. Mana velosipedlarni uchratadigan joyi. Mana o'zimiz alamiylar nari tomonda Hasanboy ham o'tiribdi. Boshi velosipedni sotyapti. Mana hammasi bor. Mayda Nosirboy. Mana bozorlar. Ha? 10 tuguma ertaga ishga tushadi, kelaveradi odamlar. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana shu bozorlar ekan. Mana shu. Mana shu bozorimiz. Mana. O'rik qanchadan ekan o'rik? Mana 35 ming, Ha, 30 35 ming. ming mana bu, ha? Ha, bu 35 ming. E, bunisichi? 30 ming. Aha. Buni 20 ming, Ha, aha. Mayizchi, mayiz. 50 ming, 60 ming. 60 ming. 30 ming. Aha. Badringlarchi, badringlar? Bodring 18 ming, 20 ming, 15 Makkachi, ming. makka. Uchtadan 10 ming. Uchtadan 10 mingga. Ha, Pomidorchi? 15 ming. Ha, yaxshi. Karamlarchi, karamlar? Donasi 10 mingdan. Piyozlar narxi qancha ekan? 2 mingdan. Kartoshkachi? 4 ming so'm, 5 ming so'm. Ha, 4 ming so'm, 5 ming so'm. Mana shu egasi. Ha? Sabzilar 3 mingdan. Sabzi. Mana shu ekovi ham 3 mingdanmi sabzi? mingdan. Kartoshkachi? Garchi 5 ming bo'ladi. Bunisi 4 kilodan 10 ming. Bu 4 kilo, tani? Ha? Ha, yaxshi. Mana bu karamchi? Karam. Assalomu alaykum. 8 ming beramiz. Aha. Qalay? Donaga 8 mingdan. 8 mingdan mana egalari yaxshi. O'sha alamiliklar. Yaxshi savdo bo'lyapti. Ha, yaxshi savdo bo'lyaptimi? Xursandmisizlar, alamiliklar? Mana shu pomidori qanchadan ekan? Pomidor 10 mingdan tog'a. Ha, demak, o'rikchi o'rik. O'rik 30 ming, 35 ming narxi. Ha, 30-35 mingdan. Ha, kelishgan holda ketaveradi, ha? Albatta. Ha. Bunisichi? Bular 5 ming tarelkalari, Ha, 5 ming. kosalari 5 ming. Ha, 5 ming. Sifatli yangi Ha, tayyorlangan. kilosi bilanmi, kasa bilanmi? Kosasi bilan 5 ming, kilosiga 15 ming. Ha, kasasi shu turishi kasasi 5 ming, demak kilosi 10 ming. Ha, yaxshi. Chimchimlar o'zi holatiga qarab savdo bo'linaveradi. Ha, bo'ladi. Qatiqlarchi kilosi? 15 ming, 20 ming sotilyapti. Ha, ha, yashang, salomat bo'ling. O'zimizni Gulbog'lik. Ha. Mana kalla go'shti ham sotilyapti. Kilosi qanchadan ekan? 85 ming, 90 ming. 85 ming, 90 ming. Nima 85 ming xil sotyapsiz? Ana, oladigan joyga qarab. Ha, Ozgina suyagi ha. bo'lsa 85. Ha, ha, 85. Ha, rahmat, rahmat, salomat bo'ling. Qayerdan keldingiz? Shahar. Shahand. Ha, rahmat. Mana buyum bozorlar. Mana shu yaxshi alamini xochatini chiqaryapti mana shu opa. Savdolar yaxshi bo'lyaptimi oya? Ha, Alloh. Ha, salomat bo'ling. Rahmat, rahmat. Mana endi bunisiga o'tamiz. Mana pamperslar ekan. Pamperslar sotilyapti. Bunisiga o'tamiz. Savdo. Alam aka mana shunaqangi yaxshi masala kelyapti. Qani, narx navosini bilib qo'yaylikchi, tuxumni qancha ekan tuxum? 1300 Ha, bedra tuxumchi. 600 so'm. Ha, mayizchi, mayiz. Mayiz 30 ming. Ha? Ha, o'rikchi o'rik. O'riklar 20, 25. 20 25. Behichi. Ha. Mana shu yerda ustuvoshlar ko'rinyapti. Mana shu xolamiz. Qayerdan keldingiz xola? Opa. Yakatdan, ha, mana shu savdo bo'lyapti, yaxshi. Yaxshi narsalar olib kelyapti mana shu ko'ringan triko va ayollarni, yoshlarni ustuvoshlari. Mana shu mana jumperlar, kamzullar mana shu holatida alamini ehtiyojini qondiryapti. Mana shu oyamiz. Ha, ismingizni aytib qo'ying, qayerdan keldingiz? Ismim Akmaljon. Qayerdan? Istanbul. Ha, rahmat, rahmat ana. Istanbul. Mana bozorlar ketyapti. Mayda chuydalar, har xil narsalar. Mana shu. Ha, qayerdan keldingiz oya? Ha, şeydan. Ha, ha, rahmat, rahmat, rahmat. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Narigi tomoniga o'tamiz. Mana bozorni Yeyma bozor alamida. Yeymaz bozor. Yeyma bozorlar. Alamida yeymaz bozorlar. Mana shu yeyma bozor, yeyma bozorlar. Ota. Onor qancha? 15 ming. 15 ming. Bu olmachi? 7 ming, 5 ming, 5 ming. 5 ming, 5 ming? 10 ming. Ha, Bular 15 ming, 15 ming. xurmo 5 ming. Ha, xurmo 5 ming. Bozor, yeyma bozorlar. Yeyma bozorlar. Mana shu o'rik ham bor ekan bu yerda. Narx navosini bilib qo'yaylik. Hojdog'a mana Mana shu. bu 15 ming. 15 ming. Bu ham 15 ming. Ha, bu 15 ming. Mana bu 5 ming sharbatga. Ha, bu 5 ming, ha. Ha, mana bu 18 ming. 18 ming. Ha, rahmat, rahmat, salomat bo'ling. Chodaydi o'rigi. Chadaynikidanmi? Ha, yashang. Ha, kelib tursalaring olaveradi. Ha, rahmat. Mana bu qanchadan? Yema bozorlar. Mana buni yonida go'sht ekan. 120 mingmi? 120 ming, ha? Qayerdan keldingiz? 35 dan. 35 dan. Mana shu 120 mingdan yaxshi go'sht sotyapti. Mana qassobimiz Gulbog'dan kelgan qassob nihoyatda zo'r go'sht sotyapti. Ha, qanchadan ekan bu? 130 dan. 130 dan. Ha. Ko'ring, nihoyatda Homilagacha yeveradigan go'sht. Nihoyatda chiroyli. Ismingiz nima? Faxriddin. Faxriddin. Gulbog'dan, ha? Ha, ha. Ha. Mana buyum bozorlar osma. Dishida o'zimizda somsapurush. Ha, qanchaligi bor bu yerda? 8 mingligi bor. 8 mingligi, mana shu 8 mingligimi? 3 to'la go'sht bo'lsa kerak, ha? Ha, salomat bo'l, rahmat. Rahmat, Bahodir. Men Ibrohim domlaman.